Assalomu alaykum aziz do'stlar. Jo'raxon 8-sinf anatomiyasi kitobi haqida gap ketganda qaysi rasm birinchi xayolingizga keladi? Ali, 8-sinf anatomiyasi haqida gap ketganda kitobdagi qaysi rasm sizga tushadi birinchi bo'lib? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Jo'raxon, qalaysiz? 8-sinf anatomiya kitobi haqida gap ketganda birinchi qaysi rasm xayolingizga keladi? 8-sinf anatomiyasi? Ha. Qaysi rasm xayolingizga keladi? 8-sinf anatomiyasi. Sakkizinchi sinf anatomiyasi kitobi haqida gap ketganda qaysi rasm sizga tushadi birinchi? Obijon Nasriddinov. Да, это аргумент веский.